biz Bobur shaxsiyatini nima uchun bu qadar yaxshi bilamiz? Aynan Bobur nomi sababli yaxshi bilamiz. Bobur nomi bizga Zahiriddin Muhammad Boburning romantik fe'l-atvorini, shijoatini, mardligini, halolligini, rostgo'yligini, iymon e'tiqodini bizga ochib beradigan manba hisoblanadi. Agar Bobur nomi bo'lmaganida edi, bugun Zahiriddin Muhammad Bobur degan shaxsiyatni ehtimol tarix sahnasida juda bir xira tasavvur qilgan bo'lar edik. Va Bobur nomi bizga fanning juda ko'plab sohalari haqida mukammal ma'lumot beruvchi manba bo'lish bilan birga 15-asr Movarounnahr Hindiston va Xuroson xalqlarining tafakkur tarzi haqida ham, hayot tarzi haqida ham bizga ishonchli ma'lumotlarni beradi. Misol, agar biror bir shoirning o'sha davr hayotiga mansub, o'sha davr hayotini hikoya qiluvchi asarini o'qisangiz, deylik Alisher Navoiy yoki boshqa bir shoirning, albatta u yerda bir shoirona takalluf, keyin mubolag'a yo shunga o'xshagan holatlarni ko'rasiz. Yoki biror bir tarixchini ko'rsangiz, albatta o'z zamonasining podshohini ko'proq ulug'laydi. Buni xato kamchiliklar haqida gap bo'lishi mumkin emas. Yoki ayollar haqida yozishga o'z davrida, ana shu davrdagi barcha tarixchilar, shoirlar va boshqa qalamkashlar jur'at etishmagan. Chunki biz bu narsani ko'rsak, bunday aynan ayollar mavzusida Boburdan tashqari boshqa zamondoshlarining bitiklarida dadil yoki bir ochiq ma'lumotlarni topolmaymiz. Ammo Bobur nomi aynan podshoh tomonidan yozilgani uchun ham birinchidan takallufdan xoli. Ya'ni Bobur hech kimni oldida qarzi yo'q. Kimgadir boshi egik emas. Shuning uchun u qo'rqmasdan xohlasa podshohlar haqida, xohlasa malikalar haqida, shayxul islomlar haqida, shoirlar haqida, vazir va amirlar haqida bemalol fikr yurita oladi. Bu demak asariga xos bo'lgan birinchi muhim xususiyatlardan biri. Ikkinchidan Bobur rostgo'y podshoh. U raqiblarini, xato kamchiliklarini, do'stlarini, o'zi bilgan odamlarning ruhiy, ma'naviy portretini chizib bizga taqdim qilar ekan, ularning nuqsonlarini aytish bilan birga o'zining ham nuqsonlarini aytishdan tortinmaydi. U nuqsonlar deylik, o'zining shaxsiy hayotiga oid bo'lsin, xarakteri, tabiatiga oid bo'lsin va hattoki hukm qilishda, farmonlar berishda, saltanat yuritishda, qo'shin tuzishda yo'l qo'ygan xatolarini barchasini ochiqlik bilan, samimiyat bilan tan oladi. Shuning uchun bo'lsa kerak, Bobur nomani tarjimonlaridan bo'lgan bir ayol agar Bobur hayot bo'lganda albatta unga turmushga chiqardim deb aytadi. Ya'ni Bobur o'zidan bir necha yil keyingi insonlarning qalbiga ham xuddi uning eng yaqin insoni kabi kirib borishni uddalagan bir podshoh edi. Bobur nomani varaqlar ekanmiz, dastlab uning umumiy uslubi haqida ma'lumot olishimiz kerak. Dastavval 1494-95 yildagi voqealar bayoni bilan boshlanadi Bobur nomi. Bilasiz, Tengri taoloning inoyati Sarvari on koinot sallallohu alayhi vasallam va Chahariyor bosafolarning himmati bilan 12 yoshimda podshoh bo'ldim deydi. Ana shundan keyin u Farg'ona viloyatida podshoh bo'lganini aytgandan so'ng Farg'onaning joylashuvi, uning jo'rofiy o'rni, nechta qasabasi, nechta shahri bor, suvi, tog'i, havosi hammasi haqida bizga batafsil ma'lumot beradi. Endi Farg'onani podshohi kim edi? Bobur edi. Boburning otasi Umar shayx edi va birinchi bo'lib turib Umar shayx mirzo haqida Bobur batafsil ma'lumot beradi. Umar shayx mirzoning demak viloyati Farg'ona viloyati edi. Kim bergan uni batafsil bayon qilgandan so'ng farzandlariga to'xtaladi endi. Farzandlariga nechta farzand qolgan hammasini aytadi. Ana shu nuqtadan boshlab biz Boburnomadagi ilk ayollar tasviriga uchraymiz. Umar shayx mirzoning katta qizi Xonzoda begim edi. Demak 3 o'g'il, 5 qiz. Xonzoda begim edi. Ikkinchisi Mehribonu, uchinchisi Shahribonu, to'rtinchisi Yodgor sulton va beshinchisi Ruqiya sulton begim edi. Demak 5 qiz qolgan Umar shayx mirzodan va ularni taqdirlar haqida ham Bobur to'xtaladi. Aytadiki, demak Umar shayx mirzoning birinchi qizi bu Xonzoda begim edi. Men bilan birga bir onadan tug'ilgan edi deydi. Onamning ismi Qutlug Nigorxonim edi deydi. Ana endi Qutlug Nigorxonim kim degan savol sizda paydo bo'ladi. Bobur u savolga o'zi javob bera boshlaydi. Qutlug Nigorxonim Toshkent xoni Yunusxonning qizi edi deydi. Yunusxon kim edi deydi? Yunusxon Chingizxon avlodidan edi, Chig'atoy nasldan edi deydi.
qanday qilib Toshkent taxtiga kelib qoldi degan savolga javob bera boshlaydi. Mo'g'ulistonda mo'g'ullar o'rtasida jang bo'ldi. Yunusxonning dadasidan keyin Yunusxonni ukasi bor edi. Ikkisining o'rtasida katta urush bo'ldi. Yunusxon ukasidan yengilib Tabrizga qochib ketdi. Sultan Abu Said Mirzo, ya'ni meni bobom, Tabrizdan uni olib kelib Toshkentga xon qildi va unga Sag'richi beklari qizi bo'lgan Eson Davlat begimni olib berdi. Eson Davlat begim meni buvim edi. Va Eson Davlat begimdan Qutlug' Nigor xonim tug'ildi. Eson Davlat begimdan 3 ta qiz ko'rdi. Demak, birinchisi Qutlug' Nigor xonim, ikkinchisi Mehr Nigor xonim, uchinchisi Xob Nigor xonim edi deydi. Mana shunday qilib biz tasavvurimizda, demak, bu sulola va mana shu demak sulton xonimlar, ya'ni malikalar haqida bizda ma'lumot paydo bo'ladi. Mana shu o'rinda demak biz Qutlug' Nigor xonim bilan tanishamiz. Eson Davlat begim, demak, mana shu ayollarning ismlari kela boshladi. Yunusxonning yana bir ayoli Shohbegim edi va Shohbegimdan ham farzand ko'rgan. Shohbegimdan tug'ilgan farzandi Sulton Nigor xonim edi. Boburning xolalari bular, ya'ni. Endi bularning har birlar taqdiri haqida ham Bobur bizga ma'lumot beradi. Xo'p, Sulton Nigor xonim taqdiri esa meni mutolaa jarayonida birinchi marta o'qiyotganimda hayron qoldirgan edi. Chunki Sulton Nigor xonim bir ajoyib taqdir sohibasi ekan. Ozgina endi jumla, juda kam ma'lumot. Aslida bir 2-3 satrga sig'gan, lekin tasavvur qilsangiz juda hayratlanarlik. Misol uchun aytadiki, Sulton Nigor xonim dastavval Samarqand podshosi Sulton Mahmudga demak turmushga chiqdi. Sulton Mahmud kim edi? Umar Shayx Mirzoning ukasi edi. Ya'ni Boburning amakisi. Demak, aka-ukalar, demak Sulton Ahmad katta farzand bo'lgan Abu Saidning, ikkinchisi Sulton Umar Shayx edi, ya'ni Bobur dadasi va kenjasi Sulton Mahmud edi. Xo'p, Sulton Nigor xonim taqdiri qanday kechdi? Demak, u Sulton Samarqand sultoniga Sulton Mahmudga turmushga chiqdi. Sulton Mahmud taxtda bir muddat o'tirdi va undan Sulton Vaysxon degan bir farzand ko'rdi. Farzandini olib Toshkentga qaytdi va uni Sulton Adik Sulton degan Qozoq sultoniga turmushga berishadi. Adik Sulton ham vaqt soati yetib vafot qilgandan keyin uni yana turmushga berishadi. Qozoq xonlaridan Qosimxonga turmushga berishadi. Ya'ni Mo'g'ul xonlaridan Qosimxonga. Ya'ni aytmoqchimanki, 3 marotaba turmushga chiqadi va 3 marotaba ham faqat podshohlarning nikohida bo'ladi. Undan keyin Qosimxonning vafotidan keyin Qoshg'arga Sulton Saidxon degan podshohning huzuriga ketadi. Ya'ni bir ayolni faqat podshohlar haramida bo'lishi va 3 marotaba turmushga chiqishi va har safar izzat ehtiromda bo'lishi uning zakovati va latofati naqadar yuksak ekanligi haqida menga tasavvur bergan. Demak, shu bilan birga o'sha jamiyatda ayolning o'rni va yana bu haqida alohida to'xtalamiz. Demak, bu masala. Ana undan keyin qizlari haqida ma'lumot bergandan keyin Bobur Mirza, ya'ni o'zining opa-singillar haqida, endi ana undan keyin otasining ayollari haqida ma'lumot beradi. Ayol otasining 4 ta qonuniy ayoli va cho'rilar haqida ham 3 nafar cho'ri haqida ham ma'lumot bergan. Demak, qonuniy ayollarni aslida eng kattasi Fatima degan xonim bo'lgan. U birinchi uylangani bo'lgan, Abu Said Nuzal bergan. Keyin esa Qutlug' Nigor xonim, Ulus og'a va Qorako'z begim degan ayollar bo'lgan Umar Shayx Mirzoni. Va bundan tashqari Umid og'acha, Tun sulton yoki Og'a sulton degan 3 nafar yana cho'ri haqida ham ma'lumot beradi. Umuman olganda Temuriylar davrida podshohlarning demak qonuniy nikohdagi ayollar bilan bir qatorida bir qancha cho'rilari, g'unchachilari ham, demak kanizaklari ham bo'lgan. Mana shu demak Boburnomada ayollar haqidagi aynan Umar Shayx Mirzoni haram haqidagi ma'lumotni o'qiganingizda Boburning ayollarga bo'lgan avvalo munosabati bizga ma'lum bo'ladi. Va shu narsani sezamizki, Bobur ayollarga benihoya ehtirom bilan muomala qilayotganligini. Misol uchun onasi haqidagi bir gap meni juda yana diqqatimni tortdi. Onam barcha sarsonu sargardonliklarda men bilan birga edi deydi. Ya'ni deyarli qayerga borsam doim men bilan bo'ldi, juda kam muddatgina mendan alohida bo'ldi va Kobulda vafot etdi deydi. O'g'lini to taxtga chiqqunga qadar yonida yurgan. Men bu bir jumla xolos, yoki bir satrda kelayotgan ifoda, ammo nuqtadan kitobxon o'shani bemalol tasavvur qilishi mumkin. Keyinchalik boshqa o'rinlarda buni izohlari berib ketiladi, qaysi o'rinlarda birga edi. Ya'ni bir
malikani Chingiziy demak malika bir tomondan, bir tomondan Temuriy malika Qutlug'nigor xonimni qo'shinlarda, janglarda, qochqinlik hayotida o'g'lini tark qilmasdan birga yurishi bu juda katta bir men nazarimda qahramonlik. Ya'ni zaifalik dalolati emas bu. Ayni paytda ayol zaifa, ammo ayni paytda uni qanchalik kuchli, matonatli ekanligini ko'ramiz. Va eng qizig'i Boburnomadagi deyarli barcha ayollarga mana shu tilga olingan ayollarga mana shu sifatni bersak bo'ladi. Bobur dastavval o'sha 12 yoshda taxtga chiqqanida davlatni boshqaruvida ochiq oydin bayon qilgan onam Qutlug'nigor xonim va buvim katta onam Eson Davlatbegimning maslahatiga tayandim dedi. Va bir jumla keladi. Donishmandlik va tadbirda buvim Eson Davlatbegimga ayollarni oldida tusha oladigani kam edi deydi. Teng kela oladigani kam edi. Shu yerda teng kela oladigani kam edi donishmandlik bobida degan so'zni o'zi Bobur ayollarni donishmand tadbir sohibasi deb bilishi, ularni kerak o'rinda maslahatlarni olishi oydinlashadi. Yoki ayni paytda u ayollarning ayrim nuqsonlarini ham demak ko'zdan qochirmaydi. Misol uchun otasini haramida deylik xato qilgan ayollarni haramdan chetlatilganligini aytadi. Sulton Husaynning ayollari haqida gapirganida uning katta ayoli Sanjar Mirzo Marviy degan bir odamni qizi bo'ladi. Beka Sulton degan. Va deydi, Badiy zamon undan tug'ilgan edi deydi. Benihoya tili achchiq bir xotin edi deydi. Va Xudo unday xotindan saqlasin deydi. Oxir oqibat Sulton Husayn unga javobini berib qutuldi. Nima ham qilsinki, o'zi haqiqat demak Sulton Husaynning tarafida edi deydi. Mana shunday tomonlari ham bor. Yoki Zuhra begim haqida gapiradi. Zuhra begim bu Samarqand podshosi Sulton Mahmudning g'unchachisi edi. Va u o'zi asli g'unchachi, ya'ni xotin maqomiga yetmagan edi. Ya'ni ayollik podshoning xotini bo'lish bu alohida malikalik maqom edi. G'unchachi esa endi buni biz tarixiy fakt sifatida bilishimiz kerak. Ayollarni sultonning haramiga tayyorlab beruvchi vazifa sohibasi g'unchachi degan. Va u g'unchachilik martabasida bo'lsa ham sultonni ko'ngliga yo'l topa olgan va shuningdek siyosatga biroz aralashgan va bu narsani Bobur qoralagan. Sulton Husaynning yana bir xotini bor, mashhur ism bu Hadicha begim. Hadicha begim haqida ham ancha salbiy fikrlar aytadi. Hadicha begim aqlsiz xotin edi deydi, nodon edi, lekin o'zini aqlli deb o'ylab juda ko'p ishlarga aralashardi. Va mana shu yerda biz aniq ma'lumotni ko'ramiz. Badiy zamonning o'g'li Muhammad Mo'min Mirzoni aynan Hadicha begim o'ldirtirdi deydi. Va Sulton Husaynning 14 ta o'g'li bor edi deydi. 14 ta o'g'lidan deyarli barchasi o'ldi. Va bugun bitta Muhammad Zamon Mirzo tirik qoldi deydi. O'zini o'sha asar yozayotgan paytida aytadi. Bironta o'g'il ittifoq bo'lmadi deydi. Va butun dunyo tarixi tarix bo'lib hali ikkita podshoh bir vaqtda taxtga chiqqanini ham ko'rmagan. Sultonni vafotidan keyin, ya'ni Husaynni vafotidan keyin taxtga Badiy zamon va Muzaffar Mirzo bir vaqtda taxtga chiqdi deydi. Bu Hadicha begimning o'yini edi deydi. Va Sulton Husaynning saltanatini zaiflashib ketishida ham aynan Hadicha begim xatolari alohida sabab bo'ldi deb aytadi. Ya'ni xulosa qilib aytadigan bo'lsak, Bobur Mirzodagi, demak, Bobur Mirzoning ayollarga bo'lgan munosabati va o'sha davrda musulmon jamiyatida ayollarga bo'lgan munosabat ikkinchi masala. Uchinchisi xalqni, o'zimizni, yurtimizni, demak, ajdodlarimizni ayollarga bo'lgan munosabatini bilib olish uchun Boburni bizga ishonchli manba bo'lib xizmat qila oladi.